Qishloq juda o'zgarib ketdi-yu. O'zgarib ketibdi-yu kelganimcha. Voy, hammaga salom, sizlar bilan men Rena Abdulaziz. Qishloqni qaranglar o'zgarib ketganini. Bugun shahardan keluvdim. O qishloqi, nimaga hammalar qo'rqib turibsizlar? Salom, Ra'no Abdulaziz. Qishloqqa, ya'ni men aytishim bo'yicha bizni qishloqda manyak paydo bo'libdi. Shuning uchun juda qo'rqyapmiz hammamiz. Bir joyga yashinamiz hammamiz. Kechqurunlari oynalarimiz shaqir-shaqir etadi. Har doim juda qo'rqinchli. Bizni qutqar, Ra'no Abdulaziz. Senga ishonamiz. U o'rmondami? Ha, albatta, har doim qop-qorong'ida hamma qishloqlarni, jitillarni o'ldiryapti. Voy, nima? Obunachilar, manyak paydo bo'libdi. Bu shunday bu men buni Salom, Ra'no Abdulaziz. Manyak chiqdi bizni qishloqda, bilasanmi? Manyak! Kechqurun qanday uxlaymiz? Hamma jitillar jasadi yo'qmi? Topilmayaptimi? Yo'q, hali topilmayapti, lekin ko'mishimiz kerak. Ular sasib ketadi. Qishlog'imiz sasib chirib ketishi mumkin. Shuning uchun hammamiz qishlog'imizni qutqarishimiz kerak. Hay, Ra'no Abdulaziz, senga ishonamiz biz. Kechqurun bo'lyapti-yu. Yo'qolay. Uyimda ham uxlab qolasanmi? Bu jitillarga po'xo'y, istagan joyida uxlayveradi. Ahmoqlar. Voy. Nimadir ovoz kelyapti. Ey, nima deyapsizlar? Ertalab bo'pti-yu. Voy. Voy. Ye, uy yonyapti. Yordam, uy yonyapti. Hamma uyga kirsin, tutun tarqalyapti. Tutun bo'lib ketyapti-ku. Yo'q, bechora eshiklarni yopinglar. Jitilni qutqarish kerak. Jitil o'lib o'ldi. Yana bitta jitil o'ldi. Afsus. Obunachilar, bizni buncha issiq. Ay, kiyimimga olov ozgina toshib qoldi. Mayli. Uncha issiq emas edi. Senga balo bormidi? Qishloq yonib ketyapti o'zi. Ay, obunachilar, nimaga ham keldim? Ketishim kerak edi. Mer, siz shu yerdamisiz? Salom, Ra'no Abdulaziz. Bizni qishloqda manyak paydo bo'ldi. Ehtiyot bo'linglar. Xo'p. Mer ham bilmaydi, hattoki bu manyak qayerdaligini hech kim bilmaydi. Yoki merdan so'rab ko'raylikchi. Mer. Ha, nima deysan? Manyak qayerdaligini bilasizmi? Manyak har doim kechqurunlari o'rmonlarda, daraxtlarda orqasida yuradi. Xo'p. Odamlarni har doim o'ldiryapti. Kecha uchun ehtiyot bo'ling. Qishlog'imiz. Ah, bu uyda endi meni do'stimni uyida. Bu uyda qanday qurdilaring deslaring. Bu uyda o'tgan videoda men sizlarga daraxtlar ko'rsatdim. O'shalardan qurdim. Lava. Ay. Rosa qo'rqyapman. Bizga bular kerak. Hozir men polizimni ekishim kerak. Har doim kerak. Jitillar. Jitil. Jitil.